Nigina Ro'ziboyeva Toshkent shahrida tug'ilgan. Hozir 22 yoshda. Jismoniy tarbiya institutini tamomlagan. 6 yildan buyon modellik faoliyatini olib boradi. Ayni paytda professional modellarni tayyorlash xalqaro agentligida ishlayapti. Onam menga homilador bo'lganlarida, rahmatli dadam, Xudo xohlasa qizim tug'ilsa, kelajakda model bo'ladi deb niyat qilgan ekanlar. Farishtalar omin deganmi bilmayman. Bugun mana shu sohadaman. Bolaligimda kiyim kiyish, pardoz qilish juda yoqardi. Uyga mehmon kelsa, oldiga har xil kiyinib yasanib chiqardim. Kiyimlarim tugab qolsa dastimdan, onamning ko'ylaklari ham qolmasdi. Ularni o'zimga moslab, qirqib, fasonlar ixtiro qilardim. Lekin keyinchalik sport bilan shug'ullanishni boshladim. 16 yoshimda ammam modellarni tayyorlaydigan agentlikka olib bordilar. O'sha payt casting bo'layotgan ekan. Qizlar ko'p, savol bersa nima deyman deb qo'rqib turishardi. Menda esa tabiiyki hayajon yo'q edi. O'tsam o'tdim, o'tmasam hech narsa yo'qotmasdim. Savol javob qilishdi. Bo'y pastimni o'lchashdi. Bir haftadan keyin qo'ng'iroq qilib sinovdan o'tganimni aytishdi. Boshida juda qiynalganman. Yengil, qulay oyoq kiyimlarga o'rganib qolganimga, poshnali tuflilarda yurish, ayniqsa bo'yanish umuman yoqmasdi. Xohlamasdim. Lekin qiziqishim sabab hammasiga ko'nikdim. Men hayotda hamisha birinchi bo'lishga intilganman. Modellikda ham eng zo'ri, eng oldi bo'lish uchun tinimsiz harakat qildim. Bilasizmi, dunyoda xunuk qizlar yo'q, balki o'ziga ishonmaydiganlar bor. Bugun qizlarning eng katta muammosi shu. Misol uchun, kim bilandir suratga tushsangiz, chiroyli chiqdimmikan deb birinchi o'zingizga qaraysiz. Mana bu o'ziga ishonmaslik. Maktabimizga ham tortinchoq, uyaladigan qizlar ko'p keladi. Biz ular bilan ishlab, o'rgatib, zo'r modellar qilib yetishtirganmiz. Odamlar orasida modellar boylar bilan yuradi degan gap-so'zlar yuradi. Hammasi emas. Lekin shunday ham kasblarimiz bor. Afsuski ular ko'p. Turli kechalarga, tadbirlarga puldor, obro'li insonlar rafiqalar bilan taklif etiladi. Lekin ular o'z ayollari bilan emas, balki modellar bilan boradi. Shunday agentliklar bor. O'qitayotgan yosh qizlarini aldab puldorlarga sotadi. Anavi odam bilan shu joyga borgin, birga o'tirgin, senga pul beradi deb yuboradi. Yosh qiz nima qilayotganini bilmaydi, anglamaydi, boraveradi. Restoranlarga borganimda, boyvachcha kishilar bilan o'tirgan modellarni ko'p ko'rardim. Meni ko'rib berkinishardi. Afsuski, bilib turib manfaat uchun qiladiganlari ham bor. Birinchidan hech qanday mehnatsiz pul topadi. Tekin ovqat yeydi. Dasturxonini rasmga olib, Instagramda maqtanib qo'yadi. O'sha yerdan yana birortasini topadi. Xullas, arzimas xoyu havas ortidan hayotini barbod qiladi. Lekin bu modellarning hammasi yengiltak degani emas. Bilasizmi, ofisga sotiladigan qizlar bormi? Necha pul turadi deb telefon qilishardi. Yomon jahlim chiqardi. Odamlar o'zini kim deb o'ylaydi bilmayman. Modellarimizning tarbiyasiga qattiq turardik. Qanaqa kiyimda yuribdi, qanday mashinada kelib ketyapti, hammasini nazorat qilardik. Hatto akasi kelsa ham ofisga kiritmas edik. Yengilroq qizlarimiz ham bo'lgan. Ayrimlari fotograflar bilan tanishib, gaplashib ketardi. Ularni o'ylab o'tirmay haydab yuborardik. Oysi kelib, men bilan urushib, birovning hayotiga aralashishga nima haqqing bor deb janjallashardi. Mayli, tashqarida nima qilsa qilsin. Lekin bu yerda u bizning yuzimiz deb to'g'ri tushuntirganman. Bilasizmi, modellikka kimdir qiziqish tufayli, kimdir aniq maqsad bilan keladi. Lekin bu yerga kelsam, tezda erga tegib ketaman. Yoki qandaydir boy odam meni ko'rib sevib qoladi degan niyatda kelganlar ham bor. Undaylarni o'qitganman ham. Bizga ko'p muammo olib kelishgan. Keyinchalik kastingga kelgan qizlar bilan yaxshilab gaplashib, maqsadini bilib, keyin qabul qilishni boshladim. Mentalitetimizga hech tushunmayman. Odamlar 22 yoshga kirding, nega erga tegmayapsan? Tinchlikmi deb gapirishadi. Ularga nima? Nega birovni hayotiga aralashaverishadi? Kim oila qurgisi, baxtli bo'lgisi kelmaydi? Men ham boshqa qizlar qatori bir oilaning bekasi, suyukli yor bo'lishni xohlayman. Biroq shoshilganim yo'q. So'rab surishtirib, gaplashib,
bilib, keyin oila qurish tarafdorimi? Uyga ko'p sovchilar keladi. Chiqib uchrashkim kelmaydi. Aksariyati tagida mashina, qo'lida jaraq-jaraq pul. Otasining davrida davronini surib yuribdi. Lekin ertagachi, erga tekkanimdan keyin biror nima bo'lsa, uni men boqamanmi? Xudo xohlasa hayotimda kuchli, aqlli va meni sevib ardoqlaydigan insonni uchratsam, albatta oila quraman. Xonzoda begim azam va suhbatlashdi. Manba Daryo.uz.